Dostlar, ahirini itilini video bölgede. Bugünkü bizde mehmonumuz Mamayev Abbas. Köpçülükte şuna kadar çünce bor ki, Rusya'nın bozorunu Xitoy'a gallaydı. Barcha orijinal mahsulotlarim Xitoydan chiqadi. Xitoyga bordingiz. Maqsad Xitoyga borishdan. Logistikki kompaniyani ochaman. Bizning o'quvchilar bir oy davomida 10 milliondan ortiq tovarni o'zi zakaz qildi. Til bilish kerakmi yo'q, mana shu narsalarga men tushunmadim. Bu juda ham сложный narsa, bu juda ham qiyin narsa. Hech qanaqa rasxod yo'q. Hech qanaqa rasxod yo'q. A narxchi 1 million dollar turadi. 1 millionga men tovar oldim sizdan. Tovar uchun kim javob beradi? O'zingiz javob berasiz. Bozor oldingidan qamas. To'xtang. Men ketmoqchiman. Ob-havo juda neto, kislorod kam, odamlar ko'p. Menga o'xshab tutxonasi qoladi. Yaqinda boshlanadigan trend tovarlarni vitrinkasi bo'ladi-da. Da, 1 yil, 2 yil, 3 yil, pasti 5 yil oldingi hayotni ko'rib kelyapsiz. Shuning uchun bu katta bolalarning biznesi desa ham bo'laveradi. Butun dunyodan Xitoy oldinda. Men tochni ketaman. Sağ bo'linglar. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Do'stlar, oxirini itilni video bo'ladi. Bizda yangi format. Kuchaysa ham o'zimiznikilar kuchaysin. Ko'ryapsizlar, hamma joyda pul, dorga, bogata. Demak, video rolikni oxirgacha ko'ringlar, insightlar bo'ladi. Bugungi bizning mehmonimiz Mamayev Abbas. Qanday zo'rmi? Ishlar. Hammaga assalomu alaykum o'rtoqlar. Bugun biz Rustam akani yangi ko'rinishdagi podkastidamiz, mehmondamiz. Har doimgidek birinchilardan chaqirganingiz uchun katta rahmat aka. Gap yo'q. Ishlar harakat qilaman obunachilaringizga maksimal darajada bepul informatsiyalar, insightlarni berishga. I shu bilan bir qatorda o'zimni kompaniyam nomidan 100 ming rubllik tovarga sertifikat ham agar kim videoni oxirigacha ko'rsa, like bossa, bitta chiroyli kommentariya yozsa sovg'a bo'ladi. Bo'ldi, gap yo'q. Kelishdik. Kelishdik. Gap yo'q. Mana oxirigacha ko'ringlar. Abbas, birinchi o'zingizni tanishtiring. Kimsiz? Qayerdansiz? Nima ish qilasiz? Hammasi haqida. Tak, yana bir marta assalomu alaykum. Men Mamayev Abbas, o'zim Farg'ona shahridanman. Uzi mana yoshim 30 ga o'tayapman. Xudo uylanmagan, bo'ydoq. Qizlar yozaverasizlar. Ha, bemalol yozaveringlar. Xullas, hozirgi kunda Sankt-Peterburg, Moskva shahrida ishlab kelyapmiz. Tovarni biznes bo'yicha ekspert Rossiyada o'zimizni musofirlarni o'sha marketplace'larda o'rgatadigan Mamayev shkolasini osnovateli, shu bilan bir qatorda O'zbekistondagi samy popularni bo'lgan brend 7-Saber brendini Rossiyadagi представителі. Ana mashin, do'stlar. Ana mashin. Keyin uchinchi uspeshni proyektlarimizdan biri Xitoyga sklad ochdik, logistikki kompaniya ochdik. Logistikki kompaniyani nomi China Boss, China Boss kompaniyasini osnovateli. Zo'r. Abbas, mana shu kunga yetib kelguncha-da, misol, Toshkentda 2 ta kvartira, yo 3 ta bo'ldimi? 2 ta. 2 ta. Mashin, yo'q, nu materialniga to'xtalmaymiz. O'ylaymanki, o'sha men siz bilan tanishgan paytimdan shu paytgacha, misol, mana shu distansiyani, qiyinchiliklar bo'lgan, qanday bosib o'tgansiz, tovarni biznesda necha yildan berasiz, shu haqida ham o'zingiz to'xtalib o'tsangiz. Endi men to'g'ri eslayman, tovarni biznesga birinchi bo'lib o'sha stroykada qadam qo'yganman, ko'chalarda, ostanovkalarda, даже mana orqamizda ko'rinadimi yo'qmi? Laxta sentrda u yoqqa ham borib ko'chada tovar sotganman. Keyin bu tovarni biznesga kirib kelishimga ham Rustam akaning juda ham katta hissalari bor, chunki birinchi marta ataga 5000 rublga reklama olganman sizdan. Do'stlar, mana biz yosh tadbirkor Abbosbek uydamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Rustam aka. Kelganingiz uchun katta rahmat, taklifimizni rad qilmaganingiz uchun katta rahmat. Assalomu alaykum Rustam akaning podpishchilari. Mening ismim Abbas, men Farg'ona viloyatida tug'ilganman, hozirgi kunda Sankt-Peterburgda ishlab kichkinagina biznes boshlagan. 2018-yil boshlaganmiz. 18-yil. Da, 5 yil oradan o'tdi. 5 yil vaqt davomida oxirgi 2 yil uspeshni bo'ldi. Aha. Boshlangan 3 yil ne uspeshni bo'ldi, потому что agar siz eslasangiz, sizni aviakassangizni oldidan do'kon oldik, pandemiya boshlandi, yopdi do'konni, sizdan qarz bo'ldim, boshqa odamlardan qarz bo'ldim. To есть mana shu boshlang'ich 3 yilda juda ham qiyin bo'ldi. Krasavchik. Oxirgi 2 yilda Xudoga shukr o'sha birinchida olingan o'pitlarni ishlatib, kallani ishlatib, hozirgi kunda shunaqa bu hal predel emas. O'ylaymanki, kelajakda millionli kompaniya tuzasiz. Da, Xudo xolasa biz men o'sha paytda tovarni biznesni boshlaganimda
o'zimizni o'zbeklarga, o'zimizni yurtdoshlar uchun harakat qilganman. Imminda Alibaba Uz deb Instagramda tovar sotganman. Agar eslasangiz. Keyin menda shunaqa понимание bo'ldiki, nima uchun imminda kichkinagina o'zimizni bozor. Ну, давайте российский рынок, Озон, Валбрес, yoki O'zbekiston rinik, Uzum. Keyin o'yladimki, давай chetel, Kitay, da, Xitoyda tilini bilmasam ham agar o'xshamasa boraman, ko'raman, agar xato qilsam o'sha 10 ming dollar yo'qotdimmi, 15 ming dollar yo'qotdimmi, puskay bu meni uchun opt bo'ladigan maqsadda mana Xitoyga ham chiqdik, eti уже мировой qanaqadir biznesga qadam qo'ydik-da. Qarang-da, mana hozir Rossiyani oladigan bo'lsak, tashqaridan Yevropadan tovar kirib kelmayapti. Ну, kirib kelyapti ikkilamchi bo'lib, lekin gap unda emas. Hozir Rossiyani bozorini Xitoy egallaydi. Avtorinok уже egalladi. 70%ini уже Xitoy egallab bo'ldi, Dalney ishi nima bo'ladi? Xitoy pandemiya paytida granitsalar yopgan paytida, o'sha paytda agar bilsangiz, Yevropadan tovarlar kirib kelgan. Endi Xitoy pashta ikkinchi o'rinda qolganda, потому что Rossiyada odamlar ko'p pul ishlab, o'ziga original mahsulotlarni xarid qilishni boshlagan. Louis Vuitton, Gucci, shunga o'xshagan mahsulotlar. Keyin mana yaqindagina Xitoy granitsani ochdi. Pandemiyadan keyin. Pandemiyadan keyin granitsa ochilgandan keyin hozir Xitoy birinchi o'ringa o'tdi. Nima uchun? Chunki rossiyskiy bozordan juda ham ko'p brendlar tark etdi. O'sha tark etgan brendlarning o'rnini hozir Xitoy yopib kelyapti. Poytomu bu faqatgina boshlanishi. Men Xitoyda bo'ldim. Xitoyda 12 ta fabrikada bo'ldim. 12 ta fabrikada menga juda ham ko'p mahsulotlarni prezentatsiya qilib berishdi. Daje ular qilib berayotgan prezentatsiyadagi mahsulotlar уже Rossiyani 70%ini egallab bo'ldi. Shunaqa kuchli biznesmenlar olib kirib, уже u narsani sotishyapti-da. Ko'pchilikda shunaqa tushuncha bor-ku, mana Xitoy tovarimi bo'lmaydi. Shunga nima deya olasiz? Endi Xitoy tovari, men borib bir narsani tushundimki, o'sha paytlar 90-yillarda katta-katta biznesmenlar Xitoyga borib, nekachestvenniy mahsulotlarni O'zbekistonga, именно Aziyaga, Rossiyaga juda ham ko'p marja miqdorida olib kirib sotgan xalqqa. Sochi men sizga mana 2000 rubllik tovarni olib kelib turib, men sizga 10 ming rubl sotganman. Siz uni sotib olyapsiz, pulga arzimaydi. U nekachestvenniy mahsulot. Odamlarda понимание paydo bo'lgan, это китайский, это фуфло, некачественный mahsulot, поэтому Xitoydan tovar xarid qilish kerak emas degan fikr odamlarda boshida qolganda. Lekin men Xitoyga borib bir narsani tushundimki, 70% mahsulot Yevropani mahsulotlarini ham Xitoy egallab bo'lgan. Originalni produktlar bo'yicha, originalni kachestvenni mahsulotlar bo'yicha-da, даже Louis Vuitton, Gucci, Apple, aytaylik katta-katta brendlar ham уже Xitoyga ko'chgan. Sababi Xitoyda ish kuchi arzon, juda ham tez ishlaydi, charchamaydi, odamlar ham ko'p, poytimi hozir barcha original mahsulotlar ham Xitoydan chiqadi. Agar haligacha kim shunaqa fikrda bo'lsa, adashasizlar, chunki Xitoyda original produktlar juda ham ko'p, chem oddiy haligi nekachestvenniy produktlarga qaraganda. Xitoyga bordingiz. Maqsad Xitoyga borishdan. Xitoyga borishimdan maqsadda agar men sizga podrobni tushuntirib beradigan bo'lsam, hozir kunda men Mamayev skulda, Azon Valbrisda o'quvchilarni o'qitib kelaman. Uzi 1 yildan ortiq, 1000tadan ortiq o'quvchilarni o'qitdik, lekin bir narsani ko'rdimki, bizning yurtdoshlarimizda o'quvchilarda juda ham problema katta. Nima uchun? Ular o'sha 50 ming rublini, 100 ming rublini foyda qilish maqsadida biznesga kirib keladi. Shuning uchun Rossiyadagi Sadovod, Lyublino, Yuzhniy Vorotadan pastavchilardan mahsulotni xarid qilyapti, sotyapti, prodaja zo'r, Azon poddershka qilyapti, Valbrez poddershka qilyapti, qaramayapti, bu o'zbek yoki bo'lmasam bu stroykada ishlaydi demayaptida, hammani birdek poddershka qilyapti, lekin shu olayotgan tovarni qimmatligini hisobiga marja kam qolyapti. Поэтому tovarni Rossiyadan olsa qimmat olyapti-da, to'g'ri? No, qimmat olayotganini hisobiga marja kam qolyapti. Shuniki men o'yladimda, to'xta, lutsche men Xitoyga boraman. O'sha fabrikalar bilan gaplashaman. Logistikiy kompaniyani ochaman. Mani bolalarim, mani o'quvchilarim bizda o'qidi, o'qishdi, bitirsin-da, prямой o'sha fabrikadan tovarni xarid qilsin, чтобы uni marjasi ko'proq bo'lsin. Chunki o'sha oddiy Sadovod Lyublinoda o'tirayotgan bola ham Tojikistonlik, Afg'onistonlik, O'zbekistonliklar endi ko'proq. O'shalar ham Xitoydan olib keladi. Olib keladi-da, lekin ustiga 20%, 30% foydasini qo'yib beradi. Lekin o'sha oddiy o'quvchi ham u qilayotgan narsani qilishi mumkin degan maqsadida men borib Xitoyda Shinjindan sklad ochdim.
birinci Guanjo'dan açtım. Judayam kichkina ekan. Keyin Shenzhenga ko'chdik çünkü bizning o'quvchilar bir oy davomida 10 milliondan ortiq tovarni o'zi zakaz qilishdi. O'zi zakaz qilishdi. Da. Ha. O'zi tovarlar ham keldi, birinchi, ikkinchi partiyalar keldi. Daje O'zbekistondagi yurtdoshlarimiz ham zakaz qilishyapti. Endi sekin-sekin China Boss rivojlanib boryapti. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Endi qarangda, mana tovarni qanday zakaz qiladi? Masalan, til bilish kerakmi? Yo'q, mana shu narsalarga men tushunmadim-da. Men Rossiyada o'tiribman. Ha, so Xitoyda biror tovar zakaz qilmoqchiman. Bu proses qanaqa bo'ladi? Ну, на самом деле, juda ham ko'p insonlar bu narsani qiyin deb o'ylaydi. Ну, rostakan ham agar olib qarasangiz, bu qiyin. Agar siz kitoyski aptovi sayt, marketplace'lar 1688, Taobao, Poizon, Alibaba.com'lardan misol uchun agar siz 1688'dan xarid qilmoqchi bo'lsangiz, birinchi o'rinda sim karta kitoyski, chtobi registratsiya qilish uchun. İkinci o'rinda chtobi tovarni pulini to'lash uchun Alipay kerak bo'ladi, приложение. Uchinchi o'rinda u sayt Xitoyda ichida ishlaydi-ku. Shuning uchun zakaz qilgan mahsulotingizni Xitoydagi adresga berishingiz kerak bo'ladi. Bizning yurtdoshlarimizda shu narsa yo'qligini hisobiga siz bor yaratib keldingiz-ku. Men shu narsani yo'lga qo'ydimki, endi xohlagan inson o'sha bizning China Boss saytimiz orqali o'sha 1688 saytidan prosta tovar tilkasini oladi. Bizi ishchilarimizga tashlaydi. Bizi ishchilarimiz dostavka xizmatlari, qayerda arzon, qayerdan xarid qilsak bo'ladi, necha kunda yetib keladi. Obshi summani sanaydi. Agar sizga to'g'ri kelsa, bemalol zakaz qilib o'zingizning biznesingizda yoki bo'lmasam o'zingizga kerak bo'lgan mahsulotni zakaz qilsangiz bo'laveradi. Tushundim. Mana masalan, hozir kimdir sadovatdan tovar olyapti, masalan, birorta bir tovar olaylik, naushnik olyapti. Xuddi shu naushnikni masalan 100 rubldan olyapti. Aslaga shu silkani topib tashasa, sizlar hisoblaysizlar, misol yoki 80 yoki 70 rubl agar unga usrayit qilsa, zakaz qilish qanaqa bo'ladi? Necha kundan necha kungacha yetib keladi? Endi agar biz o'zimizning logistik kompaniya haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, Xitoyda juda ham ko'p insonlar bor, o'zini kargosini ochgan. Juda ham ko'p o'zbeklarmi? Yo'q, hammada. Qirg'izistonliklar bor. Logistik kompaniyalar ochgan. Bizi unikalni taraflarimiz shundan iboratki, bizda kitoyski ishchilar bor. И бизни государствога поддержка қилади. Сабаб ман блогер, ман кўп одамларни даже Хитойга олиб бориб экскурсия қилишим мумкин. Хитой ҳозирги кунда мана шу нарсани хоҳлаяпти. Чунки 2025-йилга келиб Хитой как Дубай бўлмоқчи, чтобы туристлар борсин, фабрикаларни кўрсин, айлансин. Xullas o'ziga yoqqan mahsulotlarimizdan biznes turizmni rivojlantirmoqchi. Shuning uchun men bu bilan nima demoqchiman? Bizda unikalni taraflar ko'p. Biz zakaz qilgan tovarni yana ham arzon qidirish imkoniyatimiz bor. Chunki bizda 4 ta 5 ta kitoyslar ishlaydi. Siz agar oddiy prodavesdan sayt orqali xarid qilmoqchi bo'lsangiz, biz uni zavodini, fabrikasini ham top berishimiz mumkin. Bu yerda yana arzonroq bo'ladi. Da, i keyin biz Xitoyda dogovor qilgan logistik kompaniyamizni programmasi 1 million dollar turadi. Xohlagan bizga zakaz qilgan insonlar tovar qayerda kelyapti, necha kunda keladi. Qayerga keladi, hamma narsani ko'rib turish imkoniyati bo'ladi-da. Absolyut qilsa bo'ladi-da. A, boshqa kargolarni oladigan bo'lsak, qo'ng'iroq qilasiz, zaynit bo'lsa telefonni ko'tarmaydi, yoki bo'lmasam tovar kelgan bo'lsa ham keldi deb aytmaydi. Shunaqa proseslarda davira yo'qoladi. Shuning uchun men Xitoyga borib, 20 kun, 30 kun o'sha yerda yurib, eng kuchliroq logistik kompaniya bilan dogovor qilib keldim. Hozirgi kunda 3 ta tur bor. Birinchisi samolyot, ikkinchisi oddiy transport, uchinchisi kemada. Samolyotda juda ham tez yetib keladi, 3 kundan 7 kungacha. Agar biz transport oladigan bo'lsak, 12 kundan 15 kungacha yetib keladi. Agar biz kemalarni oladigan bo'lsak, 35 kundan 40 kungacha yetib keladi. A narxchi? Narxlarga keladigan bo'lsak, narxlar har doim har xil. Hozirgi kunda biz 3 dollar, 3,5 dollardan har bitta kilogramga tovarning nimaligiga qarab turib menejerlar sana beradi. Agar to'liqroq ma'lumot olishni xohlasa, agar silkani qo'ysangiz, bemalol saytda hamma narsani yozilgan bo'ladi. Demak, do'stlar, silka opisaniyada ham, kommentariyaga ham zakrepit qilib qo'yamiz. Yana men sizga shunaqa savol bermoqchiman, qarangda, mana men o'zim birorta bir brend yaratmoqchiman. Ha, misol yaxshi bir qanaqangdir tovarda mani podpisim bilan misol brend yaratmoqchiman.
Bunu iloji var mı zakaz kılış? Konuşma. Ben ama yakında azı bloggerlerle işleştirdim, başladım. Eğer biz dilimini alıyordukken bu şey, ben dilimini saat kıldırdım. Başta ben oyladım, bu cüdeyem slojinlerse, bu cüdeyem kıyınlarsa, her bitti insan özünü brandini yaratış için. Prost ama fabrikaya kire yapan da, yapan. Bana şu logotip orkali saat çıkarıp bir rol isler mi? Bu proses kanaka buladı, benden kanaka rasxot, hiç kanaka rasxot yok. Hiç kanaka rasxot yok? Yok. Tavarda çıkor beradı. Daha özlerini, fabrikanı, özünü dizaynerleri var. Siz prosta panimanya birasız. Yok ki olsam kanakadır küçülürok dizaynerge özünüzü logotipinizi kıldırasız da. Prosta onlarge taşa birasız. Bolu, onlar sizi logotipinizi koyganıgen pul olmaydı. Hiç kanaka plus rasxot yok. Tavar narx şunday bolsa, şunday qoladı. Tak işte siz özünüzü brendinizi hem yolga koyuştu. Bu judayam qiyinmas. O'sha Xitoyda aptoy saytlarga kirib, o'zingizga yoqqan produktni tanlaysiz va bizga murojaat qilsangiz, biz primoy fabrika bilan dogovor qilib berishimiz mumkin, shtobi sizni logotipingizni urib ular chiqarib bersin. Vot. Bemalol zakaz qilsak bo'ladi. Bemalol zakaz qilib marketplace'larda sotsangiz bo'laveradi. Marketplace'da yoki men cheriz YouTube bemalol. Yaqinda agar mani brendim bilan birorta tovar chiqsa, bilinglarki, Abbos bilan ishlayapti. Endi qarang, mana qo'limda, допустим, million yo 1.5 million pulim bor. Lishni. Bu pulni aylantirmoqchiman. Unda qanday ishlasam bo'ladi siz bilan? Endi bu tovarni biznesda siz qo'rqmay pul istiksangiz bo'laveradi. Bu birinchidan, sababi nima deb aytishingiz mumkin? Misol uchun siz bilan aytaylik, 1 million rubllik Xitoydan tovar oldik. Biz uni Ozonga qo'ydik, Wildberriesga qo'ydik, marketplace'larga qo'ydik. Nimagadir bizda o'xshamadi. Sotolmadik. Sotolmadik-da. Siz aytayapsiz, Abbos nima o'xshamadi? Короче, men aytayapman Rustam aka, bilmadim, o'xshamadi, odamlarga yoqmadi, потому что biz noto'g'ri analiz qilganmiz, a? Bizda znanya yetmaganligi uchun tovarni to'g'ri tanlamadik. O'xshamadi. A, lekin bizda imkoniyat borki, o'sha Xitoydan olib kelgan tovarni bemalol o'zining narxiga sotib olishga. Либо скидкага қўйиб, либо қанақадир бозорга бориб, пулингизни чиқариб оласиз бари. Ўзингизни пулингизни сиз 100% чиқариб оласиз. Сизга плюс бўладиган тарафи сизда опыт қолади. Хитой билан ишладим, Озонни кўрдим, Валбрисни кўрдим. Ман тушундим, уже бу товар емади, энди бошқа товар билан кириб келаман. Сизда опыт бўлади, бунақа опытлар ҳозирги кунда жуда ҳам қиммат туради. Бу дегани миллион рубльлик опыт деганида. Вот, поэтому agar biz yaxshi tarafini olib qoladigan bo'lsak, biz nima qilamiz? Birinchi bo'lib bozorni analiz qilamiz. Hozir Rossiyada qanaqa tovarga talab bor? Bozor oldingida qamas, Rustam aka, Abbos ustingdagi koja yoki chiroyli ekan, davlat shundan olib kelib sotamiz. Bu narsaga talab bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun hozirgi kunda programmalar bor. Shunaqa men logotiplarni qo'ysanglar bo'laveradi. Programmalar orqali bozorni analiz qilsangiz bo'ladi. 1 million rublga qanday misol uchun qanaqa tovar olib kirsak bo'ladi? Tovar cheki arzonroqmi yoki qimmatroqmi? Qayerda konkurentsiya kuchli, qayerda konkurentsiya yo'q? Birinchi analiz qilamiz. Xitoyda 1688 saytidan tovar tanlaymizda, primoy fabrikaga zakaz beramiz. Tovar 12 kundan 15 kungacha Moskvaga yetib keladi. Moskvaga yetib kelgandan keyin Moskvada meni o'zimda fulfillmentim bor. Fulfillmentni nomini ham China Boss deb qo'ydim. Pashti saytlari ham yaqinda tayyor bo'lyapti. Siz aviakassadasiz, sinemat qilyapsiz, siz Moskvaga borish shart emas. Bolalar o'zi tovarni oladi, skladda chiroyli qilib, Ozonni skladiga tayyorlaydi. Tovarlarni tayyorlaydi-da, qanaqadir komissiya hisobiga. Aytaylik, har bitta tovardan 20 rubl oladi-da. Tovarlarni tayyorlaydi-da, uni o'sha либо Wildberries, либо Ozonni skladiga отгрузка qilib beradi. Siz bilan biz o'tiribmiz, video sinemat qilyapmiz. Tovar keldi, bolalar u narsani odgruzka qilyapti. Biz tovarni chiroyli suratini qilyapmiz, prodvijeniyani yoqyapmiz, reklamani yoqyapmiz. Qarabsizki, 5-6 kundan keyin bizda уже zakaz boshlandi. Misol, siz bu yerda uchastvit qilishingiz ham shart emas-da. Men shunaqa narsani yo'lga qo'ydimki, любой, agar kimdir biz bilan biznes boshlamoqchi bo'lsa, u не обязательно ishdan chiqib ketishi yoki u не обязательно именно mana shu ishga shumg'ib ketishi. Biz Xitoydan tovar olib kelyapmiz, Moskvaga tushyapti, Ozon sklad yuklab beryapmiz, prosta sotilgan tovarni u odam pulini olyapti. Prosta o'rtada usluga pullarini beryapti. И зато foydasini olib, kissasiga solyapti. Shunaqa sistema qildikki, чтобы
hamma ishlaversin. Daha O'zbekistondagilar ham farqi yo'q, siz Amerikada bo'lsangiz ham farqi yo'q. Главный sizda pul bor, главный sizda понимание bor, главный sizda o'sha marketplace ishlarni o'qish o'qigansiz, tushunasiz, чтобы ishchilarni kontrol qilish uchun. Mana qarangda, men 1 millionga men tovar oldim sizdan. Ha? Rahmat. Bu tovar uchun kim javob beradi? Masalan, brak chiqishi mumkin. Yo boshqa bunga kim javob beradi? Endi siz uje mana Xitoydan tovar olyapsiz 1 million rubllik. Bizni Xitoyda skladimizda birinchi tovar kelib tushadi. Tovar kelib tushgandan keyin aytiladi mana Rustam aka, sizning tovaringiz, siz tanlagan tovarmi, siz tanlagan kachestvami, siz odobrit qilasiz. Da, men tanlagan kachestva. Bu har xil mahsulot bo'lishi mumkin-da. Sizlar video qo'yib yuborasizlar. Video qilib mana yuboramiz. Sizda u mahsulot har xil bo'lishi mumkin. Mana igrushka, odejdalarga u o'ylamasangiz ham bo'laveradi, chunki korobkalarcha keladi. Sinmaydi, buzilmaydi. Agar sizda qanaqadir sinadigan mahsulot bo'lsa, upakovkalari turlari bor. Misol uchun taxta bilan upakovka qiladi. Yoki bo'lmasam qop bilan upakovka qiladi, skochni boshqacharoq o'raydi. Xullas, turlari bor, sizga turlarini aytadi menejerlar. Rustam aka, qaysi dastavka nimasini xohlaysiz? Upakovkasini. Siz aytasizki, davay menda tovarlarim zo'r kelish kerak, menga mana shuni qilinglar deysiz. Usugasi ozgina qimmat bo'ladi, zato sizning tovaringiz zo'r yetib keladi. Bu bilan men nima demoqchiman? China Boss logistik kompaniya bo'ladigan bo'lsa, logistik kompaniyani o'zi har bitta mahsulotga javob beradi. Yo'qolganiga ham, singaniga ham, buzilib ketganiga ham. Lekin oldindan predupredjat qiladiki, qara, men bu korobkani noto'g'ri tanlasang, tovaring ozgina buzilishi mumkin. Siz agar menga farqi yo'q deydigan bo'lsangiz, unda o'zingiz javob berasiz. Ha, shunaqa. Yaxshi, tushunarli. Qarangda, hozirgi vaziyat qanaqa? Misol, men mashinani sotmoqchiman, o'rniga Kitoy olmoqchiman, misol aytaylik. Rolls-Royce kopiyasini. Honji. Honji. Yo'q, gap unda emas. Qarangda, hozir biz xohlasak ham, xohlamasak ham, uch Rossiyada hamma Kitoyski mashinaga o'tiradi. Baribir 100%. Ha, chunki biz özümüz avval kitayski moşinlar tarafka karamazdik. Hozir kitayski moşinlarını avtosalonga zakaz kıganmız 3 günde keladı degen, uje biz 40 günden beri kutu yaptız. Da. Moşin al kegani yok. Şunu yapsın mı? Bilmeyim mi? Xitoyda op geli yaptı mı? Şu moşin Xitoy'dan, gördüm siz istoriyazı? Xitoy'dan moşin op geliler mi? Op geliler mi? Keli mi? Keli yaptı, yolda. Keli yaptı. Şu Xitoy'dan moşin zakaz kılışı mümkün mü? Da, kanesine. Hazır günde bu biznes hem cüdeyem aktualli bizneslerden böyle yaptı. Uzumuzda bana Rossiyaniler hem imanla şunaka biznesler bilen köprak suğularını yaptı. Yani onun için normalliğine sunma kere. Eğer ben özümüz op keletken maşinanı misal kılıp keltiredigen bulsak, biz Xitoy'a bordik, imanla Jili Manjaro'nu uzu çıkartken zavodu da yana 2 yıl geçe uçurit bor. Aha. Tushunyapsiz, ettan moshin obomaydi. Uje shunaqa darajada talab kuchli, uje o'chirid. Odamlar oldindan sotib olgan. 100 ta, 100 ta sotib olganda rossiyaliklar borsa, jemni o'rgangan ular. Ustiga, ya ustiga pul qo'yib sotyapti. Ha. Keyin men shunaqa kompaniyada bo'ldim, mashinalar sotadigan kompaniyada. Ular nima qilyapti? 2000, 3000 yurgan proyektlarni podvalga olib tushib turib, proyektini qaytarib turib, chiroyli ximchistka qilib turib, yangi qilib turib Rossiyaga uryapti. Ayo'g'i? Da. Aha. Konechno, biz ham nima qildik? Biz ham 2000 proyekt yurgan mashinani 25500 dollarga o'sha Kitoyski avtosalondan sotib oldik. 2000 dollar Qirg'izistongacha obishat qilishdi. Bitta konteynerga 3 ta mashin sig'ar ekan. Endi biz 3 ta mashinga riskovat qilmadik-da, bitta mashinni Qirg'izistonga jo'natdik. Obishanya получается 35 kun, siz aytayotgandek 40 kunda yetib kelish kerak. 3 million 150 ming rublga tushyapti. Bu yoqda hozirgi kunda kursni narxini hisoblaganda 3 million 900 ming rubl sotilyapti. Bu degani minimum agar 500 ming foyda bor. 500 ming foyda bor. Minimum. Minimum. Buning uchun riskovni bo'lishingiz kerak. Tikayotgan pulingizni nima desa bo'ladi? Oxirgi pulingiz bo'lishi kerak emas, chunki siz 40 kun 45 kun kutishingiz mumkin. Da, yoki ertaga kurs tushib ketib qolishi mumkin. Har xil suvchilar bo'ladi-yu. Shuning uchun bu katta bolalarni biznesi desa ham bo'laveradi. Demak, iloji bor. Конечно, iloji bor. Zakaz qilishda mashinani. Qarang-da, bu so'z biz suhbatimizdan oldin aytdingiz, Xitoyga yana ketyapman. Da. Maqsad nima ketishdan? Imanga rasxodlar qiziq. Agar biz bu rasxod hammaga ham qiziq bo'lsa kerak, agar biz rasxodga keladigan bo'lsak, men hozir kunda grajdan O'zbekiston. Endi VNJga topshirganman, lekin bu yoqda men O'zbekistonga pasport bilan vizaga topshirmoqchi bo'ldim. Ular menga aytdi, RVP bilan bo'ladi. Lekin sen bir oy o'chirta kuching kerak.
Keyin men O'zbekistonga bordim, boshimni qotirib o'tirmadim. 450 dollar visa centerga berdim. Ular menga uzoqi 5 kunda vizani urib berishdi. Aha. Keyin Rossiyadan Xitoyga 35 ming rublga bilet oldim. Aha. Получается 450 dollar plus 35 ming rubl yetib oldim Xitoyga. Xo'sh. Xitoyga yetib borgandan keyin birinchi kun, ikkinchi kun o'ziman normal gostinitsada yotdim. Endaligi Kurtoy bo'lib. Kurtoy bo'lib, tipa man biznesmen takoyda borib yotdim 7 ming rubl. Aha. Normal gostinitsalar bir kuni. Ha, yaxshi gostinitsa. Ha, yaxshi gostinitsa. U anaqa hayotlar bor, lekin qimmat premium. Premium. Keyin qarasam perevodchik keldi. Perevodchik o'zimizni obunachi ekan, u tekinga tushdi. Narsam deylar, agar pulga olib qaraydigan bo'lsa, perevodchiklar 50 dollar kuniga. Da. Aha. Atak biz bilan ketadigan bo'lsa, u rasxod yo'q-da. Aha. Tak, 50 dollar men rasxoddan qutuldim-da, keyin u aytdi, perevodchik, u ham menga sherik bo'ldi-yu, endi men ikki kishiga 14 ming rubl qimmat gostinitsaga to'lamayman. Shuning uchun arzonroq gostinitsa oldim. 150 yuan, ya'ni 3 ming rubl, 3,5 ming rublga birdaniga 20 kunga sinemat qildik. 60 mingga 20 kunga. Aha. Normalmi bu? Normalmi-da. Birdan to'ladik. Keyin yana qanaqa rasxodlar? Ovqatlar, ovqatlar kak Rossiya. Narxlovo. Narxlovolar. Endi u qayerda ovqatlanishingizga ham bog'liq. Agar bemalol qorin to'xlab ovqatlanaman desangiz, kuniga 1,5 ming rubl yesangiz bo'laveradi. Aha. Lekin taksilar ozgina qimmat. Taksilar qimmat. Da. Taksilar qimmat. Shuning uchun agar biz hozir chalg'ib ketdik, plus minus. To'xtang. Men ketmoqchiman. Da. Ha, siz bilan birga. Da. Men u yoqqa borsam nima qiziq voqealar bo'ladi? Ya agar u yoqqa boradigan bo'lsangiz, menga o'xshab tutxona ostib qoladi. Borgiz kelib qoladi-da. Ну, agar biz pagodani olib qaraydigan bo'lsak, u yoqda ob-havo juda neto, kislorod kam, odamlar ko'p, juda ham issiq. Bu juda ham katta men uchun minus bo'ldi, chunki men energiyam qolmadi dalshi yurishga, dalshi obunachilarga kontent sinemat qilishga. Agar biz ketadigan bo'lsak, hozir bizga gospodarstvo, kitaysi gospodarstvo obishat qilgan. Siz qaysi mahsulotga qiziqasiz, o'sha mahsulot fabrikasida mehmonda bo'lasiz. Aha. Именно. Perevodchilar sizga tekin bo'ladi. Borishingizga gostinitsa, minivan, taksilar takoy, chunki men bir o'zim ketmayapman. Bitta-ikkita zamenitni blogerlar, agar siz ketsangiz biz bilan siz borasiz, shu bilan bir qatorda 3-ta, 4-ta yana mana shu marketplace'lardan kuchli ekspertlar bo'ladi. Shuning uchun biz gostinitsada o'tirganimizda ne tak prosta urush nima bo'lyapti haqida gaplashish emas, именно hozir men bu olgan mahsulotimizni qanday qilib sotsak bo'lish haqida juda ham ko'p insightlar, darsliklar olsangiz bo'ladi. Men uje qiziqyapman, men ketmoqchiman uje. Men bilan birga mo'sht yana kimdir ketmoqchidir. Ketdik, ketdik. Men o'ylayman, rasxodlarni eshitdik. Bo'lay. Ya rasxodlar juda ham ko'p emas. Qarochi, O'zbekistondan Rossiyaga kelib ishlaganda qara rasxod. Aha. Faqat perevodchikka 200 ming olsa yetadi-da, to'g'rimi? Конечно, конечно. 200 ming yetadi. Da. Bir oy borib, polni Kitayda ham aylanib, ham biznes kak turda borib kelsak bo'ladi. Endi u 200 ming rubl deganda u o'zini rasxodi. O'zini rasxodi-da. Ha. Nima qilamiz? Ketamiz? Yo, realni aytayapman. Realni ketdik. Men tayyorman. Men ham tayyor. Kimdir yana tayyor. Kim agar men tayyor biz bilan ketmoqchi bo'lgan yaqinlar bo'lsa-da, misol qanday ular bilan qanday bog'lanadi? Endi aka har xil misol narsa bor-da. Mana misol uchun men agar prosta odamlarni olib ketadigan bo'lsam, oddiy biznes tur qilishim kerak emas. Потому что nimaga men bilan 5 kishi ketyapti-da, men ularni bor birganingni qilgin, xohlagan joyingga borgin, aylangin, Xitoyni tomosha qilgin. Bu yaxshi narsa emas, потому что u hech narsa ola olmaydi. Chunki tilni bilmaydi, fabrikalarga mehmon bo'la olmaydi. Shuning uchun men spetsialni usluga qilishim mumkin, именно men bilan ketadigan insonlar uchun. Xo'sh. Ya'niki programma. Qayerda yashaymiz, qayerda ovqatlanamiz, qaysi kuni darslar bo'ladi, masalan? Vistavkalar ham bo'ladimi? Ha, vistavka. O, esimdan chiqib ketib qoldi. 15-oktyabrda boshlanadi. Qanaqa vistavka? Noyabrgacha davom etadi, Kantonskaya vistavka. Aha. Bu butun Xitoyda ichidagi 2024-yilga taqdim qiladigan mollarini yarmarka qiladi. Yangi tovar, yangi mahsulotlar. Aha. Kitoyslarni o'ziniga kirish mumkin emas u yoqqa. Ular orzu qiladi unaqa vistavkaga papas bo'lishga. Потому что у выставка butun Yevropadagi insonlar uchun, biz uchun, aziyatski odamlar uchun, siz uchun, men uchun, marketplace'larda tovar sotadigan insonlar uchun, tushunyapsizmi? A Xitoy kirmoqchi bo'lib, menga o'xshagan insonlarga pul beradi-da. Mana 100 ming rubl, пожалуйста, скажи, что men seni sherigingman.
tipa men aldığım gibi mihman kiri. Perivot çıkmadı. Ha, perivot çıkmadı. Şuna aklı kırıp getirdi ular. Ha. Почему? Потому что уларга juda ham interesno. Bu mana yaqinda boshlanadigan trend tovarlarni vitrinkasi bo'ladi. Da, ne только trend. Uni ichidan siz topasiz trendni. O'zingizga. Da, потому что siz O'zbekistonda yashayapsiz, O'zbekistonda bozori Rossiyani bozori bilan boshqacha-yu. Ha. Siz O'zbekistonga kirib, men bu yirtiqshim trend deya olmaysiz-da, to'g'rimi? Shuning uchun kim qayoqdan borgan bo'lsa, o'zi uchun trend yaratib oladi. O'zi trend yaratadi-da. Men tochni ketaman. Yo, realni. Kim agar biz bilan ketmoqchi bo'lsa, nima qilamiz? Pastga nomer qo'yamizmi? Da, da. Ha, telefon nomer. Telefon nomer deb do'stlar, pastga qo'yamiz. Aynan China Boss telefon nomer qo'yib qo'yamiz. Bemalol telefon qilishingiz mumkin, men aniq boraman. Ya endi o'sha borish masalasini yana bir marta chuqurroq aytaylik, chunki hamma telefon qilavermasin. Agar siz O'zbekistonga pasport bilan bo'ladigan bo'lsa, Rossiyadan viza ola olmaysiz. Juda qiyin. Manda vitna jitilsi bor. Siz olasiz. Ola olaman Rossiyadan turib. Siz ola olasiz. RVP bo'lsa-chi? RVP ham ola oladi, juda ham uzoqda oladi. O'zi uspet qilmaydi, o'zi vaqt kam. Rossiya fuqarosigacha. Rossiya fuqarosiga bir haftada chiqarib beradi. Vizavi sentrlar 25 ming rubl. Seriozmi? Da. Endi uje harakat qilishingiz kerak ekan-da. Da, demoqchi bo'lganimki, O'zbekistonga pasport bilan viza bu yoqda ola olmaydi. Uni rasxodi ko'p bo'lishi mumkin. Birinchi O'zbekistonga uchish kerak. Vizani urdirish kerak, keyin yana yoki Rossiyaga qaytib kelish kerak yoki prima O'zbekistondan Xitoyga uchish kerak. Shuning uchun bu tur ham hamma uchun bo'lmaydi. O'sha dokumentatsiyasi bor, byudjeti bor. Haligi ishidan chiqib ketmagan, o'zini normalni chustit qilgan biznesmenlar uchun qisqa bo'ladi. Chunki men u yoqda dars berishim mumkin. U yoqda-da fabrikalarda mehmon qilaman, perevozchiklar, gasinsalar olib yuradigan mashinalar. Siz unday demang, bizni shunaqa bollar bo'lib berdi. Men o'zimni ham atrofimda misol qiziqadigan, misol boradigan, o'zini biznesi bor bo'lgan. Yo'q, unaqa insonlar juda ham ko'p. Men aytmoqchi bo'lganimki, bu narsa bесплатный bo'lmaydi, короче. Tushundingizmi? Естественно. Shuni aytib qo'ymoqchiman, xolos. Естественно. Да, чтобы Рустам aka aytdi, ketishimiz kerak. Menda 200 ming tayyor, davay biletni olaylik, ketaylik. Nimaga bесплатный bo'lmaydi? Men tushuntirib beryapman. U bola u yoqqa borgandan keyin men 30 ta 40 ta fabrikaga mehmonda qildirishim kerak-da. Eta uje ularda vaqtini gaplashish kerak. Ishchilar ishlaydi, sizni kutib oladi, sizni gasinsaga joylashtiradi, sizga programmalar tuzadi. Vistivkaga boramiz. Vistivkaga boramiz. U yoqda registratsiyadan o'tadi. Misol, siz uchun ishlaydi, zot ushtobi siz borib maza qilib hech narsani o'ylamasdan o'zingizni biznesingizni, o'zingizni brendingizni yoki bo'lmasam o'zingizni oldingizga qo'ygan maqsadingizni amalga oshirishingiz uchun-da. Как раз, demak, boramiz Xitoyga birga. И shu именно mani как брендим asosida birorta tovar tanlaymiz. Siz bilan birga. Как siz menga polni ko'rsatib, tushuntirib, как ekspertlik qilasiz. И birorta tovar tanlab o'ylaymanki, bu narsani tez kunda ko'rsatamiz. Bu juda ham oson narsa, aka. Da? Da. Hozir mana juda ham ko'p bizning o'quvchilarimiz nima problema? Brendli tovarni Azonga, Valbresga qo'yapti, ertasi kuni konkurent kelyapti-da, jalba yozib oldirib tashlayapti. Nima uchun u bola prosta qanaqadir logotip, qanaqadir brend nazoyini topib turib, o'zini brendini Xitoydan zakaz qilib turib, Azon Valbresga sota olmaydi. Qiyinmasi, to'g'rimi? Vaqti qiyinmas. Nasam ko'rsatishimiz kerak. Nasam deylik qiyin, biz bilan qiyinmas. Ochiqchasini aytganda, biz bilan qiyinmas. Zo'r. Do'stlar, telefon raqam pastda bo'ladi. O'zingiz nomeringizni qo'yamiz, o'zingiz gaplashib olasiz. Da, menejerlar bilan bemalol gaplashasizlar. Kim rozi bo'lsa, o'zimiz aloqaga chiqamiz. Bo'ldi. Так что biz Abbos bilan nechinchi soat ketyapmiz? Shu 17 ga ketishimiz kerak. 17 ga ketishimiz kerak. Уже выставкада bo'lishimiz kerak. U yoqda yuramiz-da. Men sizga Kitoyning hayotini ko'rsataman. Ha, men juda ham qiziqdim, realni. Misol, meni eng katta orzularimdan birisi bu dunyoga kezish. O'ylaymanki, Xitoyga borib kelsak, yana bitta galochka qo'yganman. Endi aka, ko'p odamlar shu narsani qimmat yoki bo'lmasam aytishim mumkinki, bu menga nima uchun kerak? Siz prestav ko'ring, 1 yil, 2 yil, 3 yil, pashta 5 yil oldingi hayotni siz ko'rib kelyapsiz. Конечно. 1 yil universitetda o'qing, 1 yil mani kursimda o'qing, bunaqa siz informatsiya ola olmaysiz. Chunki ko'zingiz bilan ko'rdingiz, qo'lingiz bilan ushladingiz, gapirini eshitdingiz-da, Xitoy O'zbekistondan qancha yil oldinda?
Mesela o'shanaqa texnika bo'yicha da endi hayotiy, конечно, O'zbekiston zo'r texnika bo'yicha butun dunyodan Xitoy oldinda. Siz texnika, elektronika ishlab chiqarishda siz 5 yil oldingi nimasini ko'rib kelyapsiz. Chunki men shunaqa tovarlarni ko'rdim, hali unaqa tovarlar Rossiya bozorida, O'zbekiston bozorida yo'q. O tovarni men o'zim ko'rib hayron bo'lib qoldim-da. Daje robotlar xizmat ko'rsatib yuribdi. Aeroportlarda bilmayman, programmalar ishlayapti. Bu degani men tushundimki, shu to bu dishi. Bir kunmas bir kun Rossiyada ham, bir kunmas bir kun O'zbekistonda ham shu narsa bo'ladi. Abu, siz aytingiz, videoni oxirigacha ko'rsanglar dedingiz, men 100 minglik sertifikat beraman. Da. Shunga to'xtalib o'tsak-da. To'g'risi, hozirgi kunda o'zi aslida 100 ming rublan bir xazlakan pul emas. Вот, поэтому men просто подробнее tushuntirib bermoqchiman obunachilarga. Men o'sha Xitoyda yurib, o'zimni o'pitimni olib, qanday qilib Xitoy bilan birga O'zbekistondan turib, Rossiyadan turib, boshqa davlatdan turib biznes qilishini strategiyasini tuzdim-da, i keyin darslik qildim. Aha. U darsliklar o'zi tayyor. 100'dan ortiq odam o'zi o'qib chiqdi-da, 4 million rubldan ortiq mahsulotni o'zimizning logistik kompaniya orqali zakaz qildi. Nima uchun? Kim o'qsa, logistik kompaniya bizniki unga xizmat ko'rsatyapti. U boshqa joydan borib kargo, pargo qidirmayapti, hammasini bitta upakovka qilib beryapman. 38 ta video darslik, haftasiga 2 marta, 3 marta o'sha kuratorlar chiqib, Zoom orqali tushuntiryapti. Xohlasa ofisga kelib o'qisin. Moskvada ofisimiz bor, Sankt-Peterburgda ofisimiz bor. Xohlovchilar uchun Azonda tovar sotish kursi bor. Xohlovchilar uchun Valbrisda tovar sotish kursi bor. Xohlovchilar uchun Xitoy bilan biznes qilish kurslari bor. Mashina olib kelish, tovar o'zini brendini qilish, hammasi hozir siz bilan gaplashgan hamma narsani bitta darslikka qilganman. Bitta darslikda. Da. Obunachilaringiz, qiziqqan insonlar kirib bemalol hozirda o'zida sotib olsa bo'ladi. Skidka beringda bular uchun hozir. Xo'p, sizning nomingizdan skidka beraman. Nech foiz? Juda qiziq. Ya, endi 10% skidka beraman. Aha, 10% skidka. 10% skidka beraman. Darslik uchun. Da. Endi 100 ming rublga keredigan bo'lsa, Rustam aka, juda ham ko'p odamlar bu biznesni tushunmasligi mumkin. Yoki bo'lmasam 7 o'lchab 1 kes deydi-ku. O'sha narsani chuqurroq ichiga kirib, keyin kurs sotib olmoqchi bo'lganlarga, men 1-chisok kuni bepul ochiq dars qilyapman. Bepul ochiq darsda 1-oktyabr. 1-oktyabr. Ha, oktyabr. Keyinroq agar bu video chiqsa ham, bemalol meni YouTube kanalimga o'tib, odamlar ko'rsa bo'laveradi. Xullas, u ochiq dars oddiy bo'lmaydi. 100 ta odam kursni bitirdi, vypustnoy bo'ladi. Yopiq biznes uchrashuv bo'ladi. Spikerlar keladi, siz kelasiz, men hammamiz chiqib, mana shu biznes haqida podrobni gapiramiz. O'sha ochiq darsni kim oxirigacha ko'rsa, 100 ming rubllik sertifikat. Ya'ni bu degani bu sizniki. Siz 100 ming rubllik tovarni Xitoydan zakaz qilib biznesingizni boshlay olasiz. Bu hammasi emas, конечно, ikkita bepul obuchenie. Uni ham 1-oktyabr kuni bepul ochiq darsda qatnashib, shu pulni yutib olsa bo'ladi-da. U pul o'ziniki, mana tovar 100 mingga tovar oladi, to'g'rimi? Da, Xitoydan. O'zining tovari. O'zining tovari. Bo'ldi, men tushundim. Tushundingizmi? Do'stlar, bu hamma, demak, Abbosning YouTube kanali, darsliklarga ssilka hammasi kommentariyada ham, opisaniyada ham bor. Bemalol kirib, demak, telefon nomerlar bu. Tushunmagan narsalar uchun yana bir so'rashinglar ham mumkin, to'g'rimi? Shu ochiq darsda ko'rsa, ko'proq ularga foydali bo'ladi. Registratsiyadan o'tish uchun ham ssilka qo'yib qo'ysangiz, u mutlaqo tekin dars ko'rish. Keyin SSS bir o'quvchini kurs sotib olganlar orasida baliga olib ketishimiz kerak edi. Baliga ketishimiz kerak edi. Uni ham offline tarzda o'sha odamlar orasida prime efirda g'olibni aniqlab olamiz. O'sha kuni. O'sha kuni. Ha, birinchi Xitoy keyin Bali. Da. Birinchi Xitoy ketamiz. Da, Xitoy ketamiz. 17-oktyabr kuni Xitoyga ketamiz. Xolos, yutib olgan bolani Xitoyga ham olib ketishimiz mumkin. Qanday razisan? Bali, Xitoy, to'g'ri. Farqi yo'q, ha. O'zi tanlaydi. Xolos, Baliga boradi, xolos Xitoyga. Xitoyga boradi, da. Так что shunaqa. Qarang-da, biz Xitoy bilan hamma narsa tushunarli. Ha, misol tushundik hamma narsani. To'shin tushundingizmi? Da, to'shin tushundim. Qolganini borganda tushunasiz o'zingiz. Da, borib ko'rib kelib ko'zim bilan. Endi qarang-da, Xitoydan men tovar bo'lsa olib keldim, masalan. Ha. Wildberries Azonda sotaman. Lekin bu platformalar qanchalik ishonchli? Bu ertangidan bu narsalar yopilib ketmaydimi? Masalan, uzum hozir O'zbekistonda chiqdi. Shular haqida ham o'zingiz to'xtab o'tsangiz. Ну, agar bilsangiz, o'sha pandemiya paytida magazinlar yopilganda 80%, почти 90%gacha mana shu marketplace-larda просто savdosi kuchayib ketdi. Avval biroq hech kim tanimardi. Azon misol uchun 1998-yil chiqqan Azon. Kasseta sotgan, kitob sotgan, siz bilmagansiz u. Lekin pandemiya boshlandi, talab kuchayib ketdi, hamma tanidi o'zi.
Bu nima demoqchiman? Bu biznes o'lmaydigan biznes. Nima uchun? Chunki urush bo'ladimi? Misolda pandemiya bo'ladimi? Polibom odamlar uyda o'tirgandan keyin qattandir tovarni zakaz qilish kerak. Odamlar hozir shunaqa darajada umni bo'lib boryaptiki, har birta qilayotgan soqoti, har birta qilayotgan ishini uji pul hisoblayapti-da. Shuning uchun zachem unga ertalab turib bozorga borib, bozor odamlarni orasidan o'sha mahsulotni qidirib olib kelish. Undan ko'ra uyda televizor ko'rib tovar zakaz qilyapti, ertasiga 2 kunda yetib kelyapti-da. Bu dishi. Xitoyda mana misol uchun alibaba.com, Amazon Amerikada, misol uchun mana pristav ko'ring, Amazon qachon chiqqan Amazon? Hozir qanaqa bo'lib ketdi? Bu bizneslar ham yana qanaqadir vaqtdan keyin kak Amazon bo'ladi. Imminda Rossiya, O'zbekiston, Qozog'iston shunaqa Yevropa bo'yicha, nima bo'yicha? Aziya bo'yicha. O'rta Osiyo bo'yicha. O'rta Osiyo bo'yicha. Yevropaga uji bularni qo'ymaydi. Почему? Потому что уже urush ketyapti. Men o'ylaymanki, bu biznesda bu dushisi bor aka. Hozirdan kirish kerak. Sababi kech bo'ladi deganimiz sababi uji odamlarda panimaniya paydo bo'lyapti. Xitoydan tovar olib kelib, qayerda sotishi. Agar siz hozir kirib, xato qilib, hozir kirib tovarni topa olmasangiz, uji 1 yildan keyin uji pozna bo'ladi. Sizni o'rningizga kimdir qiladi, kimdir soqqa qiladi. Siz prosta tomoshabinga aylanib qolasiz xolos. Shuning uchun bu temada ham bizda hamma ma'lumotlar bor. Sankt-Peterburgda ofislarimiz bor, Moskvada ofislarimiz bor, daje fulfillment xizmatimiz bor. Bemalol ishdan tashqari ham biz bilan biznes qilsa bo'laveradi. Mana shu temalar bo'yicha ham offline, online darsliklarimiz bor. Men o'ylaymanki, bemalol biz bilan birgalikda biznes qilsa bo'laveradi. Va bir azon masalasida bemalol murojaat qilasizlar. O'quvchilar o'rtasida qolaylik. Hammada ham rezultat bo'lmaydi. Kimdir aytgan bor, pulim qaytarib bering. Da, конечно. Bu nimadan dalolat beradi? Bu ko'proq nima desa bo'ladi? O'sha mishleniya deydi-ku, o'ylash, kak boylarga o'xshab, kak biznesmenlarga o'yla olmaganligidan shunaqa slabiy insonlar orqaga qaytib ketib qoladi. Sababi mana misol uchun aytaylik, siz BMW yoki bo'lmasam, agar biz samolyotda olib qaraydigan bo'lsak ham, samolyotdan boshida kuchanadi. To'g'rimi axir? Boshida uchishdan oldin. Uchishdan oldin kuchanadi. Misol yoki bo'lsam siz ko'chada yugurayotganingizda sekin-sekin yurib, keyin tezlashasiz misol. Boshida kuchanadi hamma narsada, keyin uje bitta tempga tushib olgandan keyin bemalol ketadi. Imminda bizi insonlar endi hamma ham emas, o'sha rezultatga chiqmayotgan insonlar o'sha kuchanadigan paytga kelganda ketib qoladi. Zo'r paytini orzu qilib yuradi. Bu paytimi bu hamma joyda bor narsa. Bizi shkolamizni maqsadi qayerdan tovar olasan, qayerda sotasan, qanday qilib sotish kerak? Hozirgi kunda qaysi bizneslar trendda? Mana OQ misol uchun, agar o'zi harakat qilmasa, unda bilmadim. Biz oddiy sababchi shkolamizda. Chunki hech kim chiqmay garantiya bera olmaydi, shu to'san 1 million ber, 1 yildan keyin milliarder bo'lasan deb. To'g'rimi aka? Shunaqa. Va videoni boshda aytganimda ham shu vaqtida baliq ber deyishgan. Bu narsa ne aktualni bo'lgan? Hozirgi kunda aytishadiki, shu qarmoq bergin, o'zi baliq tutib yesin. Bu ham uje ne aktualni. Hozirgi kunda faqat znaniya berish kerak. Znaniya berish kerak. Znaniya bergandan keyin u odam o'zi kerak bo'lsa, shu shoqshab bo'lardi kesib, shoqdan o'zi qarmoq yasab, baliq tutishni o'rgangan uje qanday qilib baliq tutishni uje o'zi qarmoqni ham yasab olib, bemalol baliq tutaveradi. Men xursandman. Misol Abbos Mamayev bugungi kunda mana shu darajaga yetdi. Bundan faxrlanaman, chunki anchadan beri tanishmiz. Noldan o'zingizni yasagansiz. Bundan keyingi ishlaringizga ham omad tilayman. Rahmat aka. Eng muhimi mana shu ketishda keting i o'ylagan barbi o'z niyatlaringiz bu. O'sha niyatlarga yeting. Xudo xohlasa bunda qo'llab-quvvatlaymiz faqat i tapit qilamiz. Demak, Rustam aka, taklif uchun juda ham katta rahmat. Poddershkalar uchun katta rahmat. Endi videoni tugashdan oldin yosh biznesmenlarga, o'quvchilarimizga, budishi o'quvchilarimizga kichkina maslahat berib o'tmoqchiman. Men o'zim nasamim deyli shunaqa insonman-da. Men juda ham erinchoqman, bilasiz. Abedgacha ham uxlab qo'yaveraman. Daje tan olishim kerak, hozirgi paytda umni takoy bola emasman-da. Misol uchun yorib tashlamayman ruschani yoki pereговорlar o'tkazishni yoki kiyinishni aytaylik. Kamchiliklarim juda ham ko'p-da, lekin men bir narsani tushundimki, umni odamlar
pulu ko'p odamlar hozirgi paytda pul ishlamayapti. Hozirgi paytda kim tez harakat qilsa, kim tez destit qilgan insonlar pul ishlayapti. Chunki men shu narsadan kelib chiqdimki, mana puli bor inson ham Xitoyga borsam, bormasammi deb o'ylanib o'tiribdi. Men qacha Xitoy tilini bilmayman, Xitoyga borib sklad ochib kelyapman. Почему? Потому что men уже harakat qilishni boshladim-da. Поэтому men ishtirokchilarga, obunachilarga, o'sha oxirigacha ko'rgan insonlarga aytib qolmoqchimanki, harakatni hozirdan boshlanglar. Ato keyroq pozda bo'lishi mumkin. Oddiy tomoshabin bo'lib qolishdan qo'rqinglar. O'sha hozirgi aytayotgan narsalarimizni ham olib, kurs sotilmasa ham, ochiq dostupda o'rganib qilsa bo'ladi. Chunki biz ham ustozsiz, kimdan kamgina, sizdan kamgina, undan kamgina olib, mana shu kunga yetib keldik-da. Так что hozirdan boshlanglar bo'ldi. Boshqa narsani o'ylab o'tirmayman. Ruschani bilmayman, dokumentim yo'q, cho'ntagimda jaraq-jaraq pulim yo'q, misolda, yoki bo'lmasa mani orqamda tankalarim yo'q degan narsani esdan chiqarish kerak. Birinchi qadamni qo'yganda uje yon atrofdan odamlar kelaveradi, o'sha sizga kerak bo'ladigan insonlar o'zi topilaveradi. Sizni okruženiyangizni egallaveradi. Shuning uchun maslahatim, любой ish qilmoqchi bo'lsangiz ham, не только товарный бизнес, xohlagan biznesda tezroq boshlash kerak. Oddiy qilib Abus aytmoqchiki, o'ycha o'ylaguncha tavakkalchi shirin bitiradi. Ha, shu narsani aytmoqchi edim. Nasam deydi shunday, do'stlar, harakatda barakat. Bizni hozir sizlar ko'rib, o'zingizlarni vaqtingizni investitsiya qildinglar bizga. Lekin o'zingizlarni bu dushingizlarga, kelajagingizlarga ham investitsiya qilishni hech qachon unutmanglar. Так что shunaqa, sizlar bilan Rahmonov Rustam va Mamayev Abus edi. Hammaga katta rahmat. O'rtoqlar, u 100 ming rubl pul o'ylash mumkinki, biz videoni oxirigacha ko'rdik-ku, misol uchun yana bizni qaqadir napravit qilyapsan. Ну, lekin sizlarga o'rtoqlar albatta bu ochiq dars juda ham polezni bo'ladi. Shuning uchun albatta kiringlar, podrobni oxirigacha ko'ringlar. Rustam aka ham chiqib u yerda vistupat qiladi, lichni brend haqida. Xudo xolasa. Gazim bo'lsinglar. Sog' bo'linglar.